Bo'lamiz. Bunday qilamiz, hisobga paydo bo'lamiz. Do'stlar, ikkigacha sanaymiz. Tentak bo'lyapti Otabek. Hozir tomga paydo bo'lamiz. Chiqarvordi. Do'stlar, menda shunaqa tomga chiqib kelyapti. Ambitsiya qilamiz olib kelganlarni. Nima bu? Nima bu? O'yin kelmadi hali. Hali 19 ham Ikki yarim. Yarim. Demak, uch. Короче, do'stlar, tomga chiqish rejasi bekor qilindi. Boraman. Ayo, bo'ldi, do'stlar. Ayo, boraman. Boraman. Qilaman, bu mening fokusim. Ikki. Do'stlar, tomda keyin aytganim, mani bitta sevgilim bor, Izoza degan. Aytmagandirman. Izoza senga. Jurecha. Keyin bu yana oyimga ham. To'g'ri. Bunisi yana oyiga. Mani oyimga. Keyin biza bitta Ha. bugun chapitsa qilamiz agar omadimiz kelsa. Ha. Qara. Ah. Assalomu alaykum, Izoza opa, yaxshimisiz? Aytgandek, 1000 ta like bo'lsa, mana shuni sakraymiz degandek. Давайте sakraymiz. Bo'ldi. Chiqsin. Chiq. Buncha ko'p. Sen bitta uch qo'rqib qolding. Arkada odam bu. Sakramabdi bu. Men bu ahmoqcha. Sakradi deb o'ylabman. Ana shu yerdan 10 mingta like yig'ilsa ham sakramaymiz. Ya to'g'rirog'i 100 mingta like yig'ilsa sakraymiz desak ishonmanglar. Lekin bu tarafda sakraymiz. 1 milliard. Nimadir qo'yamiz balki. Yo. Hayotimiz uchun. 20 milliard maksimum. U kayfa bilan. Uxlaymizmi bugun? 100 mingta like. Ey do'stlar, agar 10 ya 5 mingta yoki 2 mingta like bo'lsa, do'stlar, agar 5 mingta yoki 2 mingta like bo'lsa, men ana shu yerda uxlaymiz. Voy! Do'stlar, uxlaymiz. Men telefonni ishla. Do'stlar, agar 2 mingta like bo'lsa, shu yerda uxlayveramiz. Men bu e harfi emas ekanda. I. Do'stlar, qaranglar, e ekan. Emas, L. I harfi L bilan boshlansa mana. Lola. Agar sizning ismingiz chiqsa, Shalom. siz Bellissimodan bitta katta pitsa olib berishingiz shart. Kimga? O'rtog'ingizga Давай. yoki dugonangizga. E'zoza, Ibrohim, Muhammad Amin, Muhammad Ali, Alisher. Qachon pitsa olib berasan? Tez-tez ketdi. Abdulloh. Qachon berasan, Abdulloh? Umar, sen nimaga olib bermayapsan menga? Olib berishing shart. Aslida san qayerga ketyapsan? Asliddin. E'zoza. Xo'sh. Ahmad. O'ktam, qachon olib berasan? Bellissimoga pitsa kattasida 2 porsiya. Rasul, qachon olib berasan 5 porsiyaligida? Ochopacha. Doston, qayerga ketding? Timur, qayerga qochyapsan, jo'ra? Jamshid, что ты делаешь? Otabek, qachon olib berasan? Malikaxon, что-то kutibman sendan pitsani. Nazarbek. Husniddin, qayoqqa ketyapsan? Samandar, qayoqqa ketyapsan? Shohrux, tushunmadim. Что-то olib bermayapsan sen menga. Bir yil bo'ldi. Sherbek, qachon olib berasan? Qayoqqa ketyapsan? Oybek aka, что-то olib bermayapsiz. Humoyun, qachon olib berasan, jo'ra? Lil Xurramov, qachon berasan? Sulaymon, qayoqqa ketyapsan? Qo'rqma, bitta puling kelsa ketarda. Hoji Akbar, sen mendan qo'rqasan-u, tez-tez olib ber, bo'g'tin. Aslanboy aka, qandaysiz, yaxshimisiz? Yakudza akaga ham olib beringlar tezroq. Odiljon, o'rtog'im, qachon olib berasan? Kutib qoldim, vaqt o'tyapti, vaqt. Senator, kardinal akalar, qachon olib berasizlar? Anvar, nima qilyapsan? Anvar, nima qilyapsan? Sardor, nima qilyapsan? Baburello aka, qachon video chiqarasiz va menga narsa olib berasiz? To'g'rirog'i Bellissimo da Pizza. Agar sizning ismingiz chiqqan bo'lsa, mana shu odamlarga olib bering. Do'stlarga. Да. Bu кстати ikkinchi qism, chunki birinchi qism Mana bu yerda o'chirib qo'ydi. Qaranglar, qaranglar. Agar ana shu yerga bu otadi. Xo'p, bo'pti. Biz uyga. Ronaldo, Cristiano, Ushla, ushla. Cristiano Ronaldo qachon olib berasan? Real Madrid fanatlari har doim jo'rasi narsa olib beradi. Barselonaga o'xshab so'rab yurmang.